Aynı çoğda biz Zangiota tumanidagi birinchi sonli ixtisoslashtirilgan ko'p tarmoqli yuqumli kasalliklar shifoxonasidamiz. Tasvirlarni ko'rib, kasalxona bemorlardan xoli bo'lgan degan xulosaga kelishingiz mumkin. Aslini olganda unday emas. Agar binoni ichiga kirsangiz, u yerdagi kasallar sonini ko'pligidan hayratga tushasiz. Kasallik dinamikasi kun sayin ortib bormoqda. Xo'sh, kasallikka chalinayotganlar kim? Aynan uni tashuvchilarchi. Bugun shu haqda hikoya qilamiz. Bu ko'rsatkichlarning oshishi quvonch baxsh etadigan birja aksiyalari tasviri emas. Bu 2020 yilda butun dunyoni falajlagan koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar sonining o'sish sur'ati. Ko'rinmas yov ehtiyotsizlik qilganlarni yashashdan mahrum etayotgani bor gap. Mana bu otaxon yaratganning mo'jizasi bilan balki hayotga qaytar. Lekin kasallik bilan zararlanish 90% ga yaqin bo'lgani uchun o'lim bilan olishib, so'nggi nafaslarini olayotgandek go'yo. Choyxona, ba'zi jamshidlarda menga balo ham urmaydi, COVID-POVID meni xavotirga solmaydi deb yurgan otaxonning holati oxiri voy bo'lib qolgan. Bu haqida farzandlari shifokorlarga so'zlab berishgan ekan. Mana hozir og'ir ahvolda, asosan yoshi qotilladi, vaksina olmaganligi tufayli shu kasallik zo'rayib ashaholga chiqotdi kasallarimiz. Jamoat joylari, sayilgohlar, to'y hashamlarda bugun bayram qilayotganlar ertaga o'lim bilan olishishini o'ylab ham ko'rishmayotgan bo'lishsa kerak. To'yga borgan edim. O'sha yerdan yuqtirib oldim, o'ylayman. Yashashdan umidim ko'p qolar. Sam chiqdi 39-41, keyin seske chiqdim shunaqa plaj tilni chiqdi. To'y qilgan odam sizni joningizga hech qachon aro kirmaydi. Shuning uchun to'ylarga ham bormasanglar ham hech kim g'appa bo'lmaydi. To'yga bordim, bozorga bordim. Ming la'nat o'sha to'yga borgan kunimga ham. Qani o'sha to'y qilganlar endi men sog'ligimni qaytarib beradimmi bolam? Bormasam xafa bo'ladi deb kalta o'ylabmanda, mana ahvolimni qara, yotishimni qara. Vaksina oling deyishdi, ko'chadagi gaplarga ishonib olmagandim, bormagandim, poliklinikaga ham chiqmadim. Shunaqa afsusdaman. Bolalarimni sog'indim, nabiralarimni sog'indim. To'yib-to'yib nafas olganingizda yoki yaqinlar bilan dildan suhbat qurganingizda shukrona keltirasizmi? 65 yoshni qarshilagan bu otaxon hozir tanasini olovli harorat yondirayotgan bo'lsa-da, bizga nimanidir aytib berish uchun yoniga ishora bilan chaqirdi. Ushbu bemor bilan suhbatlashmoqchi bo'lganimizda, ular albatta gapira olmasligini bildirdilar va ularni yozgan so'zlarini sizga yetkazmoqchimiz. Yashagim kelyapti. Albatta, yashash oliy ne'mat, lekin bugun karantin qoidalariga amal qilmasdan ko'cha-kuyda yoki do'stlari, yoru birodarlari davrasida bazm jamshid qilayotganlar bu narsani qaydan ham tushunib yetishardi. Shunisi aniqki, oilada kimdir virus tashuvchisiga aylangani bor gap. Bu xavotirlarga esa vaksina nuqta qo'yishi mumkin. 4 ta reanimatsiya bo'limi hammasi to'ladisi bo'ladi. Asosiysi bu ulug' yoshdagilar vaksinadan bosh tortganlar. Endi sababi har xil. Tibbiyotga aloqasi bo'lmagan odamlar har xil fikrli yozishmoqda vaksina haqida. Shunga qarab bular bosh tortishgan. Lekin hozir juda afsusda, agar vaksinatsiyadan birorta bir zarar bo'lganda, bu odamzod bilmadim, yoshligidan bola tug'ilganda necha xil vaksinatsiya olinadi. Qizamiq bo'lsin. Shuning uchun odamlar to'g'ri tushunishni xohlardim. Ayni chog'da biz birinchi sonli ixtisoslashtirilgan yuqumli kasalliklar shifoxonasining tug'uruq bo'limidamiz. Mana bu chaqaloqning dunyoga kelganiga 4 kun bo'ldi. Albatta, o'sha kuni u yorug' dunyoni ko'rishdek baxtga erishdi. Lekin shu bilan birgalikda baxtsizlik ham uni qarshi oldi. COVID-ga chalingan onasidan aynan mana shu kuni ajradi. Beparvolik, sovuqqonlik, ertaga oilamiz va farzandlarimiz, yaqinlarimiz uchun qimmatga tushishi ehtimoldan xoli emas. Mana hozirgi olib kelganim 22 yosh ekan. Undan oldingisi 62 yosh edi. Oldingisi menda 4 marta keluvdim. Kasallik ko'payibdi. Oyi boshi 1-2 chislolarda 47, 57.
atrofida bo'lgan bo'lsa, yotqizilayotgan bemorlar soni mana bugungi kun 3 kundan beri 140-157 atrofida bo'lyapti. Kelayotgan kasallar hozir ko'pchiligi oilaviy kelishyapti. Bir odam kasal bo'lgan, ular ko'p vaqt 5-6 kun davomida uyda davolanishgan. Ulardan surishtirsa, ko'pchiligi bir hafta oldin, 14 kun oldin yo bir to'y hashamda birga bo'lishgan, yo bir chorvoqda dam olishda, oromgohlarda dam olishgan bo'lib chiqyapti. Vaholanki odamlarimiz orasida niqob taqib nima qilasan? Hammasi o'yin. Vaksinani o'tkazish uchun bemorlar soni oshirilib ko'rsatilyapti deguvchilar ham yo'q emas. Lekin biz o'yinchilar orasida emasmiz. Va siz tasvirda ko'rib turgan hayot mamot jangida jon olib jon berayotganlar bilan ro'bar o'turibmiz. Ularni yashab qolish inancida yonib turgan umidli ko'zlariga boqib faryod solgingiz keladi. Bu kun Ma'ruf Xo'ja Xo'jaqulov, Jamshid Atajonov, Toshkent viloyati, Zangiota tumanidan.